батл, третий раунд. МД, а.к.а. маэстро. Світаме ви перевішим джатмасе. Vitaminref.ru Ortam zagbatna sangaman aytaman man repe san hatterligini keltiraman man repe deb hech qachon hech qayta maqtamayman san ham etib qatl keng roundga ketaman ortam zagbatna sangaman aytaman man repe san hatterligini keltiraman man repe deb hech qachon hech qayta maqtamayman san ham etib qatl keng roundga ketaman qaramani eshit yana paxtonalab yana harakat qilmas ortiqcha bahona senga bo'lsin begona devona qanasan nimaga ishonib reperman deb baqiryapsan stozingni o'rgangan qiyinchiligin lekin rep so'zini bilmasan agar oldingda Рекин бы сокрутил, но очень нос в флеме, бубатл бы шапан, махечки мечтай, сына, а я мечтай, ран, юр, юр, сарекин, койл, сана, стриптиз,